Gemoroy haqida eng ko'p tarqalgan 3 ta yolg'on. Birinchisi, dumba yog'i rostdan gemoroyni yo'qotadimi? Yo'q, aksincha, bu sizni yurishingizga xalaqit beradi. Umuman gemoroyni yo'qotmaydi. Ikkinchisi, kerosin surtsa gemoroy yo'q bo'lib ketadimi? Yo'q bo'lishi mumkin, ammo kuchli og'riq bo'ladi. Agar siz shu kuchli og'riqqa tayyor bo'lsangiz, buni surtib ko'rishingiz mumkin. Uchinchisi, ilon zahri bilan gemoroyni davolasa bo'ladimi? Hali bunday davolash usulini eshitmadik, lekin siz bu usulni qo'llagan bo'lsangiz, sizga foyda bergan bo'lsa, kommentariyada yozib keting. Agar sizda gemoroy muammosi bo'lsa va undan og'riqsiz qutulishni istasangiz, Dobromed klinikasida buning imkoni bor. Klinikamizda gemoroydan og'riqsiz hamda operatsiya yo'lisiz qutulishingiz mumkin. Bundan tashqari, konsultatsiyamiz ham bepul. Eng muhimi, mijozlarimiz uchun doimiy 20% chegirmamiz ham bor. Batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlarga murojaat qiling.